Qarang, xash-pash deguncha bir yil ortda qolibdi. Xonadon ko'ngillarga qish qo'ng'iroq chalibdi. Yildan yilga kun sayin yashnar yurtim jamoli, har fasl zavqi dayin o'zgacha qish kamoli. Qayga boqmang tarovat, bayram shukuhi do'stlik, faravonlik, saodat, qarindosh, qardoshchilik. Har go'sha har sohada taraddud zo'r avjida. Qori bobo, qor qiz archa, sovg'alar shashtli juda. Bolajonlar tayyor, yangi kiyim, yangi she'r. Bu kunda bari dastyor, bayram bo'lsa bas, jon der. Kattalar harakatda, dasturxon xarajatda, bordi keldi tabriklar, bizga azal odatda. Keksalar duo qilar, farzandlar baxti uchun, axir meni sevganni ayting sevmayin ne uchun? Xullas barcha-barchaga Alloh bo'lsin madadkor, shukr qilib aytinglar, bundayin el qayda bor. Har yon obod, hamma shod, to'kin sochin tinch hayot, o'yin kulgi va raqslar aslo tinmagay bayot. Nazmu navo jahonga, Xorazmdan taralar, yangi O'zbekistonga yangi yil keldi do'stlar. Kelinglar, eski yilda bor g'amni unutaylik. Fayzulloh yangi yilda orzularga yetaylik.